Mighty X8 modelimizni 2026-yilgi vipskasini chiqardik. Sotuvga tayyor. Hozircha shassi holatda. 2024 bilan nima farqlari borligini hozir ko'rsatib beraman. Bu yerda balonimizni razmeri 17,5 bo'ldi, ya'ni diskalarimiz o'zgardi. 24 da 16 edi, endi 17,5 bo'ldi. 5 kamini diska balon. Uzunligi o'sha 563 metr raman uzunligi va 2 qavatli ramada. Resorlari ham xuddi shunaqa 16 ta resor. Qavat. Zadniy moslari hammasi bir xil. ABS tizimi, gorniy tormozlari, vakuumlari ham bor. Tormozga o'zi jidkisda 100 litrli bak. Balon ozgina shirokiy bo'ldi. Eskisiga nisbatan. Bokovoylarimiz. Bitta abagrev bokovoy qo'yilgan. Doimgidek elektronli stiklopodъемник, sentr zamoklari, avtochiroq, sideniyani tagida prujinкасы, rul regrovkalari. Bu yerda qo'shilgan narsa mana abagrev chiroq betdan yoqiladi. Заводской o'zi kom qo'shib chiqarildi. 5 tali korobka, cruise control. Buni zavod qilib ko'ramiz. Har doim disiplinani bosib zavod qilish kerak. Disiplinlarimiz elektronli yumshoq, gidravlika rul juda yumshoq. Kabinamizdan cheking, joylari, bu yoqda polkasi. Shunaqa holatda. Magnitofonni ham ozgina o'zgartirishibdi. Bu yoqda gorniy torimizda. Motorga keladigan bo'lsak, turbo dizel motor, 2.9 объем, 160 soat kuchi. Bu 4 yevro bo'lib keldi endi. Eskisi 3 yevro edi. Va bunaqa защитниклari yo'q edi. Mana защитникlar qo'shib chiqarishibdi. Bu yerda защитникlar motor qopqog'i bularni qo'shib chiqarishibdi. Interkuler motorniki и konditsioner radiator, shu radiatorlar. 16 klapli injektor motorimiz, 4 silindrli bo'ldi. 12 volt 5 litr akkumulyator. Shunaqa sotuvga tayyor mashinamiz. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqinglar.